ijtimoiy tarmoqlarda profilaktika inspektori hamda keksa yoshli fuqaro o'rtasida yuz bergan voqea aks etgan video keng tarqalib, turli muhokamalarga sabab bo'ldi. Voqeaning tub mohiyati, kelib chiqish sabablari aslida qanday edi? Shu kuni Shayxon Tohir tumani Bog'ko'cha mahallasida istiqomat qiluvchi fuqaro Dilmurod Musayev va uning otasi Abdufattoh Musayev o'rtasida janjal yuz beradi. 12 yildan beri qiynalib kvartirma-kvartira yashadi otam haydab qo'yganlariga. Onamga qaragani keluvdim, 2 oy oldim bor-ku. Shuning uchun ancha janjal to'polon bo'lib turadi-da endi, men chiqishtirmaydilar. Bitta man emas, xonadonda janjal to'polon. Uydilar kelishmaydi. Bugungi gap aytadigan bo'lsam, bugun yaqinda bazdan chiqdim, anaqa lichenikaga chiqdim, Pakinaga o'g'lim bilan. Kelsam eshik qulp ekan. Ana katta eshik. Bir yarim soat turdim. Keyin shu bilan odam ochdilar. O'zi bir ikki kundan oldin qaytib boraman, yo'q yerdan gaplarni gapirayotdilar. O'g'limga ham aytgan ekanlar menga ham. Shu bilan, ha desam, bor uyga kirmagan, men kirmaysizman sani deb eshikdan haydab chiqazibordilar. Chiqib ketdim-da, nariyoqqa o'tib Ulug'bekka telefon qildim. Ulug'bekning sotkasi bor edi, uchastka bo'yi. Oilaviy kelishmovchilik oqibatida o'g'il o'z otasi ustidan ichki ishlar organlariga shikoyat bilan murojaat qildi. Mazkur hududga biriktirilgan profilaktika noziri aytilgan manzilga yetib boradi. 2021-yil 8-iyul kuni soat taxminan 10:42 da mahallamda istiqomat qiluvchi Musayev Dilmurod menga telefon orqali qo'ng'iroq qilib, uyida janjal bo'layotganligi haqida xabar berdi. Shundan so'ng men voqea joyiga yetib bordim. Voqea joyiga yaqinlashgan vaqtimda Musayev Abdufattoh aka asabiylashgan holda chiqib kelayotgan ekan. Endi bu oilani men ancha vaqtdan, uzoq vaqtdan beri taniyman. Ularni oilasida nima holat bo'lyapti, hammasini juda yaxshi bilaman. Abdufattoh akamni o'sha oiladagi muammoni hal qilish maqsadida mahalla guzariga taklif qildim. Mahalla guzariga borayotgan vaqtimizda Abdufattoh aka asabiylashib baqir-chaqir qilishni boshladi. Shunda atrofda turgan fuqarolar holatni nima bo'layotganligini tushunmasdan meni ish faoliyatimga to'sqinlik qilishdi. Va shunda Abdufattoh akani qo'yormasligimdan maqsad bundan oldin ham, ya'ni 2021-yil 5-iyun kuni xuddi shu holat bo'yicha uyda urush janjal bo'lganligi va Abdufattoh aka farzandiga o'sha pichoq bilan tan jarohati yetkazmoqchi bo'lganligi holati bo'yicha arza kelib tushgandi. Men o'yladimki, agar hozir Abdufattoh aka uyiga ketsa, asabiylashgan holda yana bir jinoyat kelib chiqishi mumkinligini tushundim va Abdufattoh akani qo'yib yubormaslikka harakat qildim. Abdufattoh aka meni bilib turib, tanib turib, asabiylashgan holda haqorat qilganligi sababli atrofdagi fuqarolar bu holatni, vaziyatni umuman tushunmasdan, bilib-bilmasdan shu aralashib qolishdi. Bu bunaqa vaziyat to'satdan yuzaga keldi. Men bunaqa keskin vaziyat yuzaga kelishini umuman xohlamagandim va umuman kutmagandim. Shu sababli men ham to'g'risi qizishib ketib qoldim va o'zimda harakatlarimni noto'g'ri deb hisoblayman. Voqealar tugagandan keyin o'sha asablarimiz joyiga tushgandan keyin Abdufattoh akadan o'sha uzrimni so'radim. Voqealikka befarq bo'lmaslik albatta yaxshi, ammo yuqorida aytganimizdek o'zi bilmagan ishga aralashib, masalani yanada chigallashtirishga sababchi bo'lishning lozim topilsa javobgarligi ham bor. Ayniqsa, ota-bola o'rtasida yuz berishi mumkin bo'lgan fojiani oldini olishga harakat qilayotgan profilaktika inspektorini ayblab, vaziyatni video tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqlarda tarqatib yuborilishini qanday baholash mumkin? Tanish bor edi, o'shanga mana shu holatni tekshirib ko'rgan. Videoda ko'pchilik mana mas deyapti, maskaga deyapti deb o'sha tanishga tashlagandim. U menga yozdi ham shu mana shunaqa dodani uydiklari yozib berorgan, pichoq bilan bolalarini quvlagan ekan dedi. Bo'ldi, boshqa hech kimga ortiqcha hech kimga tashaganim ham yo'q, boshqa ham qilganim yo'q. Shu o'tki keldimda bildimda shu mana shunaqa ijtimoiy tarmoqqa avjini olib chiqib ketganini. Man lekin u insonni misol chiqarib yuborish unaqa niyatim umuman yo'q edi. Avj olib ketdi, lekin bu 100% mani aybim bilan bo'layotgan narsada. Bizi bilmadi u, hamma qo'shnilar o'sha yerda o'rab olgan baqir chaqir. Baba odam tushib nima bo'lyapti u yoq bu yoq qilib, qo'yib yuboring, qo'yib yuboring qildi. Qocha olmanglar yo dedi, remellaridan ushlab olgan. Ajratdi u qildi, bu qildi, akam endi qizishib videoga oldi. U bilmagan edi u bizni bu mahallada bunaqa mahoratli ko'rsatishlarini dodani. To'g'ri, endi anig'ini bilmaganmiz biz ham yoshlik qilib.
aralashib qo'yamiz endi. Men magazinga chiqib, non, pomidor olib ketvasam, shu olomon yig'ilib turibdi, uchastkavoy kimdir olib ketyapti. Tushunmadik, ajratdi, nima bo'lganini tushunmadik. Keyinchalik tushunsak, u o'g'li yozib bergan ekan. Shuning uchun uchastkavoy olib ketyotgan ekan. Tushunmay qopmiz. Shunaqa vaziyat bo'lib qoldi. Yosh katta odamni bitta odam olib ketyapti. O'shanda men birinchi ko'rib qolib, oldiga yugurib bordim. Odamlar ko'p edi, keyin odamlar to'planib ketdi. Men ularni nimaga olib ketyaptilar, nimaga ana qilyaptilar bilganim yo'q. Mazkur holat bo'yicha xizmat tekshiruvi tayinlandi. Yakuniga ko'ra tegishli ta'sir choralari ko'riladi. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda ma'lumotlardan noto'g'ri talqin qilib, haqiqatdan yiroq xabarlarni tarqatganlik uchun javobgarlik borligini unutmang. Misol uchun, ushbu voqeada ham ba'zi manbalar profilaktika inspektorining mast holda ekanligini va keksa odamlar tibbiy niqobsiz yurganligi uchun kuch ishlatganligini aytib, noto'g'ri talqin qilganlar. Shu o'rinda vaziyatga oydinlik kiritib o'tmoqchimiz. Mastlik holatini aniqlash bo'yicha profilaktika noziri Ulug'bek Yaxshiboyev tibbiy tekshiruvdan o'tkazildi. Shifokorlarning xulosasiga ko'ra, ichki ishlar organi xodimida mastlik aniqlanmadi. Bo'lgan voqeani boricha qahramonlar guvohlar misolida ko'rsatdik. Xulosa chiqarib baho berish o'zingizga havola.